Menga o'lim xavfi tahdid qilayotgan bir paytda shonimga dog' tushgan. O'rmonlarda mening o'limimni tiraydiganlar gavjumlashib qolgan bir paytda sen nima qilib yuribsan o'zi? Seni shu umidda katta qildimmi? Meni sodiq odamlarim juda ham kam qoldi. Sen bo'lsang o'zingni shivir-shivirlaring bilan ularni ham yo'ldan uryapsan. Menga qarang, kapitan. Siz o'sha yigit bilan shug'ullanishingiz lozim. Meni shubham bor o'sha Irlandiyadan. Kimdan? Mustanger Gerald. Balki sizdan intiqom olish uchun u amakivachchangizni nobud qilgandir. Avval qora daydini ko'rib sizlarmikin deb o'yladim. Aloqaga chaqirsam javob bo'lmadi. Yaqinroq uchib borsam begona ekan. Ha. U yoqqa kirishga qo'rqmadingizmi? Ha, men arxeologman. Hech narsadan qo'rqmayman. O'g'irlangan mollarni tasdiqlashingizdan so'rayman. Mana ro'yxati. 2ta magnitofon, 2ta kinokamera, 2ta portsigar. Mana marhamat. Shohga arznomangni shunday topshirasanmi? Menga qarang. Haddingizdan oshmang. Ana bu odamni bir amallardan chiqarib olinglar. U eski tankchi. Har holda yaxshi emas. Qog'ozni nima qildingiz? Siz nima deysiz? Tushirib olinglar. Nima qilardilaring? Yo, o'zim borib tushirib beraman. Ha, aytgancha, yangisini olib kelmaganinglarcha, eski vedomstvolarga qo'l qo'ymayman. Yaxshi. Saroyimizni ochish uchun so'zdim. Biz bu yerda kelishib olib qaror qildik. Nikoh saroyimizni ochish uchun so'zdim. Birinchi navbatda ajoyib ayolga, qizga. Qaysiki zamonaviy qizlarimizning yangi taqdirini ifodalovchi qizga beramiz. U qiz student, sportchi. Nihoyat gapni qisqasi sohib jamol. Demak shunday. Ixtiroyingiz uchun 5 qo'yaman. Predmet uchun qoniqarsiz. Professor to'g'ri odam, lekin apparati bor. Prium. Qaray ishlayapsan. Prium.